musofirchilikni bo'yniga olgan hamyurtlarimiz tirikchilik deb o'zimizni yurtimizdan o'zga yurtlarga ketdinglar maqsadinglar tinchlik maqsadinglar xotirjamlik bola chaqamizni boqiylik orzu havas qilaylik birodan kam bo'lmaylik deb amerika qo'shma shtatlarida bo'lsin turkiyada bo'lsin rossiya yurtlarida qozog'istonlarda yurib tirikchilik qilayotgan vatandoshlarimiz bor biriglarni aka deb murojaat qilaymi birinlarni ota deb murojaat qilaymi aziz yurtdoshlarim vatandoshlarim aka uka opa singil yor birodarlarim yaqinda bir narsani eshitib moskva shahrida o'zbek millati bilan boshqa millat vakillarini o'rtasida bo'lgan mushtlashish hattoki qon to'kilganligi odamlar o'lganligini eshitganda yuragimiz ezilmadimi bu narsa bizni millatimizga juda chiroyli eshitildimi yurtimizda sizlarni kutayotgan otalaringlar sizlarni kutayotgan onalaringlar aka uka opa singillar farzandlaringlar borligini unutmanglar Qatta bo'lsa ham musofirligimiz esimizdan chiqmasin Bizning millatimiz qo'l ko'targan millat emas Bizning millatimiz qon to'kkan millat emas bizni millatimiz yetimni boshini silagan millat 41 yillar 42 ikkinchi yillari vagon vagon yetimlar o'zbekistonga kelganda uyni to'ridan joy berib bir burda nonni baham ko'rgan millat yetimni ko'zidan yoshi oqqanda ko'zidagi yoshini artgan millat shundoq millat o'zga yurtlardan mushlashish, qon to'kish o'zbek bilan boshqa millatni o'rtasida ixtilof chiqdi degan gapni eshitish bizni yuragimizni ezib qo'ydi yurtboshimizga ham sizlarni orqanglarda turgan ota onalarga ham millatdoshlarga ham bu gapni eshitish og'ir bo'ldi shuning uchun sizlardan iltimos biz faqat yaxshilik bilan tanilgan insonlarni farzandlarimiz odamlarga yomonlik qilmagan xalqni doimo yaxshilikka boshlagan ehsonli xalqmiz boshimizni yastiqdan ko'targandan to'yxonalarni oldida qancha qancha odamlar to'planib doshqozonda elga osh bergan elni duosini olgan xalqni bolalarimiz shuning uchun qatti bo'lishimizdan qat'iy nazar musofirchilik esimizdan chiqmasin musofirligimiz esimizdan chiqmasin odamlarga tilinlardan qo'linlardan aziyat yetmasin bizni millatimizni ko'rganda odamlar havas bilan qaraydigan millat vakili bo'lishni alloh nasib etsin